Juma kuni qoraga dehqonchilikda ushur haqida gapirdilar mana. Bir insonni bodrini tashakkur etibdilar. Bizlar dehqonchiliklar. Assalomu alaykum. Yaxshilik kela qolinglar mana. Yaxshilikda jam bo'laylik. Bismillah deb boshlab oldik. Ehson sohiblardan Alloh rozi bo'lsin. Endi go'sht olib kelishdi, go'shaga. Kelinglar. Olgan. Bismillah deb. Ayga qo'yamiz. Bir chekkadan. Shu ukamiz olib ketdilar hali piranini. Alloh xabar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli aziz mana saxovat ishchilarim. Inshaallohul karim mana bugungi Karxayday ro'zoli karvonimizga ko'pchilik tomonidan chiroyli mahsulotlar jamlanindi. Inshaalloh qilinayotgan ihsonlarni Alloh dargohida qabul qilsin. Bugungi ihsonlarimizga juda ko'p mahsulotlar, olmalar, bedana tuxumlar, maşallah. Mana xizmat qilganlardan Alloh rozi bo'lsin, ihson sohiblaridan Alloh rozi bo'lsin. Bugungi ihsonlarimizga musofir yurtdan ihson qilgan birodarlarimiz bor. Ayollari eson-omon qutulib olishi uchun shukrona go'sht mahsulotlarini ihson qilgan birodarlarimiz bor, jonlilar hattoki mana yong'oqlarimiz bor, maşallah. Ehson sohiblaridan Alloh rozi bo'lsin. Hammalarining iymonlari salomat bo'lsin. Alloh mana shunday yaxshilarda hammalarimizni jamlasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ya baraka topinglar, xormanglar. Qani? Olmayman. Bor. Uzunlarimiz ham keldi, xudo xolasa. Yo'q, qiziz bo'ldi. 25-26 xil mahsulot bo'ldi. Shudagi mahsulotlarni ko'rsatib o'rishdilarmi? 6 bo'ladi ekan, bo'ladi. Ehson qilgan aka-ukalarimiz ham, opa-singillarimiz ham, duoda o'tirganlarimiz Alloh rozi bo'lsin. Bedana tuxumlargacha bo'lib turibdi. Maşallah, bedana tuxumlarimiz ham mana. Mana ihsonlarimiz xudo xolasa inshaalloh bedana tuxumlari, ancha-muncha mahsulotlarimiz 25 xil mahsulot jamlangan xudo xolasa 50 ta xonadonga mahsulotlarimiz kirib boradi. 40 milliondan oshiqroqli xarajatlar bo'ldi inshaalloh. Mana ko'pchilik bilan saxovat ishlarimizda shuncha mahsulotlar jamlanadi. Alloh qilayotgan ihsonlarni. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ehson sohiblarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Mana karvonimiz manzilga chiqish asnosida turibdi xudo xolasa. İnşallah karim muhtoj oilalarga, qiynalgan oilalarga ro'zg'orlar kirib borilsa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi xudo xolasa. Hamma ihson qilganlardan, mehnat qilgan, xizmat qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Maşallah, maşallah. Xudo xolasa 25 xil ro'zg'orlik jamlandi. İnşallah 50 ta xonadonga ro'zg'orlik kirib boradi inshaalloh. Alloh hammamizning iymonlarimizni salomat qilsin. Allah hammalarimizdan rozi bo'lsin. Doim sog' bo'linglar, mana shunaqa yaxshi kunlarda jamlashni Alloh taolo hammamizga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Sizga bo'lsin ummatingizdan durud salovat Muhammad. Ya Habibim, ya Muhammad, ya Rasulim, ya Muhammad. Sizga bo'lsin ummatingizdan
salovat